Assalomu alaykum. Davom etamiz yana sinov qiladi. Bugun adresimizga o'tgan meblarimizni ham tamomlab oldik. Yotoqxona to'plami. Jizzaxni Zardo'z tumaniga o'tganmiz. Endi qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Shkafdan boshlaydigan bo'lsak, shkafimiz 270, balandligi 218, yonbosh qismi 50 sm qilib ishlangan. Ichki holatini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana bu tomon razmeri kaltaroq bo'lgan kiyimlar uchun o'rta qismi polka. O'rta qismlari polka bo'lgan. Mana bu razmeri uzunroq kiyimlar uchun mo'ljallangan ichki ko'rinishi. Eshiklari 100% vakuumda. Mebel aytib o'tganimizdek, fasad qismi endiv, korpus qismi laminatdan yasalgan. Mebel rangida 4-5 xilgacha tanlov bor. Endi divanga keladigan bo'lsak, divan razmeri 210 ga 170. Klient ancha uzun qilib yasatgan. Hozir 210 emas, 220 ga 170 bo'lgan. Xohlovchilar uchun matraslik ham qilib beramiz. Matraslik bo'lgan holatda $100 raznica qiladi narxida. Hozirgi parallel mana bu stolchikning ustidagidek bir 4-5 cm mashalka qo'yilgan holati. Mana bu bosh qismi mo'shi zamish, bemalol yuvib tozalab olsa bo'ladi. Buni boshqa ranglari ham bor, bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Kimdir pardani bo'yicha sunsa, uni ham qilib bera olamiz. Trimoga kelgan bo'lsak, 150 balandligi 195. O'rtalarida polkalar bor variantda ishlangan. Eshiklari vakuumda. Buni ham 100%, ikkita kichikroq tombasi bor. Xo'sh, bizning adres Jizzax shahar, biz bilan bog'lanish 95 kodi 226 to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sex orqali olgan bo'lasiz. Bizda sexning o'ziga kelib ko'rish, tanlash variantlari ham bor. Mebel 150 km dastavka uстановkasi aytilgan narx ichida bo'ladi. Qolgan kilometrlar kelishilgan holda bo'ladi.